jahon sog'liqni saqlash tashkilotining ma'lumotiga ko'ra har yili dunyoda 59 to'qqiz ming odam qutirish kasalligidan vafot etadi o'limlarning 95% afrika va osiyo davlatlarida kuzatiladi albatta ularning orasida o'zbekiston ham bor davosi topilmagan va inson hayotiga nuqta qo'yadigan hayvonlardan hayvonlarga va hayvonlardan insonlarga yuqadigan kasallikdir bu kasallik hatto kemiruvchilar va ko'rshapalaklardan ham tarqalishi mumkin mazkur kasallik tarqalishiga qarshi kurash bag'ishlangan navbatdagi targ'ibot tadbiri esa viloyatimizning qumqo'rg'on tumanida viloyat ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizlik xizmati karantin tadbirlarini tashkil etish bo'linmasi favqulodda vaziyatlar boshqarmasi viloyat sanitariya epidemiologik osoyishtalik va jamoat salomatligi markazi veterinariya va chorvachilikni rivojlantirish boshqarmasi hamda boshqa hamkor tashkilotlar ishtirok etdi shuningdek kasallik tarqatuvchisi bo'lib qolmaslik uchun uy hayvonlarini emlash bo'yicha ham ko'rsatmalar berildi